Horror o'ynaymiz. Albatta bilan o'sha do'stim Gizer Minecraft o'ynashib qo'y. Hammaga salom bola, sizlar bilan o'sha men Gizer Minecraft bola. Bugungi videomizda horrorga qaytdik. Ha do'stim. Nimaga bizga boshqasi bo'lmayotgan, короче, horror yaxshi. Bilasizlar, biz horror bo'yicha. To'g'rimi? Ashida men zo'rmanda bola horror bo'yicha. Ikkalamiz. Qanday? Hozir bola bir minut. O'zini maqtaveradi bu bola. Maqtaymadim. Hozir men akkauntim yaxshilab olay desal. Bola men haqiqiy Minecraft'im o'chib ketganda qaytadan tortdim. Tort o'tkazib berdim. Ha, tortdim deydi. Xullas. Albatta kanalga o'tib like va obunani bosib qo'yinglar. Bolalar, rahmat 30 ta bo'la olmayapsan, 29 ta bo'l. Bolalar 29 ta bo'ldim, davay. 30 taga harakat qilish kerak. 3 oydan keyin 30 ta bo'lasan. Xullas, like va obunani bosib qo'yinglar. Qo'ng'iroqchani ham esingizdan chiqmasin. Bunday turib. Azilla, qara, hey, mana qara, men uni mayoqqa qo'yib olaymi? Olganingni qo'y. Do'stim adashib ketdi. Haqiqat men aytaman-da. Obunachilar bilar. Yo'q, bu yoqqa qilmayman, unda bu yoqda. Ha. Nasrok sizni to'g'layam, men ungacha kondan narsa qidirib chiqaman. Menga tosh nima qilib ber, daraxtdan ko'p ol. Biz bolalar hozir biz Ma, bolta tashlab qo'yaman, sen daraxt qilib turasan. Ma. Yaxshirog'idan tasha. Qochib ketdi. Uzr. Urma. Uzr. Nasrulgan buzilib ketdi. Albatta like va obunani bosib qo'yinglar. Bolalar bir pasda ko'ngil chiqdi. Va kirishdi. Ko'mir tog'ini topib oldim, Gizer. Yaxshi. Qotyapti bolalar mash. Sal. Nu bo'pti. Men mollarni o'ldiraman. Yeb qotyapti. Bolalar hozir kiradi bu. Sal-pal qotyapti, to'g'rimi? Ha, ana o'yinni o'chirib yuboraman unda. Bolalar bizga negativ yozmanglar-da. Girch. Chiqib ketdi. Menga ham sal-pal qotiydi. Xotira joy to'lib qolyapti bolalar. Shuning uchun xotiram tozalab boraman. Короче, bu videoni YouTube'ga qo'yaman. Hozir bola video chiqadi, sal qotyapti, xotiram tozalab. Bolalar 5 minutdan keyin video chiqadi. Xayr hammaga. Bilinchik, bilin. Bolalar hozir o'rtog'im kiradi. Ham bashim 800 ta videoyim bor endi. Rostini? Bitta bu mana, mana. Ha, tez-tez bo'l, menda 20 ta ko'mir bor. Fakel yasashga yetadi. Yasashga. Ha, xullas. 5 4 bolalar xotiram tozalab bormasam to'lib ketadi. Nu qotibda shunda bolalar o'chirish. Sen menga bloylar, meni o'rab qo'y, mimik kelib o'ldirib ketmasin. Bo'pti. Hop. Aytgancha bolalar bu hardcore, hardcore emas, hardcoredaqa qiyin. Agar mashina men 30 ta bo'lsa mashina hardcore'ni olamiz, a? Da. Hardcore rejimida olamiz. Bolalar, nu lekin ash tezroq men tezroq meni nima Bolalar, to'g'risini aytaymi? Esinglarda bo'lsa men olgandim, o'rtog'im unda yo'q edi. 2 qismdan bilaman. 3 qism. Ha, 2 qism. Lekin u hardcore'ga kirganimiz yo'qmiz. Bolalar chunki unda o'lib ketganman. O'lib ketganmisan? Ha. Ya padaringa Adlishi. Menga temir tosh narsa la qilib ber menga. Hozir men 5 minut 5 daqiqadan keyin kiraman. O xotira tozalanib bo'lib turibdi. Qancha? Hozir spam bo'laman. Ungacha men narsa yasab turaman. Ish qilib sheydir qo'shmaganmisan, telefon qotiydi. Ikkitadan yasa. Bolalar telefonim sal qotiydi. Shuning uchun men sizlarga esinglarda bo'lsa yo videoga chiqarmaganman. Yangi telefon olishim kerak. Ну, где-то uning uchun mana shu kanalda 1K bo'lish kerak. Keyin bu kanalni yopaman, YouTube'dan ketasan desanglar yo'q. Undan keyin ashu boshqa kanalimda yana kanal ochaman. Undan keyin yana 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300, 400, 500, 600 qilib 1000 ga qilib boramiz. Ha. Mimik bormi? Ha, bor, qo'shdim-u. Hali qorong'uda keladigan bolachi, ayasidan shu nima? Ha, yo, uni qo'shmadim, yig'lamas u endi. Bola bitta videoda qorong'uda keladigan bola bor. Hammasiga yashama. Bo'ldi, bola. Короче, qorong'uda keladigan bola nima desanglar, qop qorong'uda o'zicha ayasini uxlatib qo'yib keladi. Qochadi menga bosib, oyoqqa kelib. Ha. Keyin bitta o'zicha qo'rqitadi, bitta o'ldiradi, bo'ldi. Ayam yonida uxlashim kerak hozir deb turib qochadi yana. Ayam turib meni urmasin. Qishdan bo'lmaydi deb turib nima qiladi. Sen daraxt chop tezroq. Chopyapman. Cheydir, nima qilib olgansan telefonga? Bolam u nuqtaga e'tibor bermanglar, ashna bo'ladi. Ha, kontrda qiladi. Pat nima deydi? Xullas. Короче, endi men albatta like va obunani bosinglar. O, kirdim. Yaxshi. Endi videoda yoqsam ham bo'ladi o'zimniki. Ha, bola bu videoni o'chirib qo'yibdi. Ko'rma? Da. Seniki ham 6 sekund bo'ldi. Hey, yo YouTube ahli, sizlar bilan o'sha men Geezer Minecraft Hardcore'da birinchi qism. Let's go. Hardcore emas endi. Hardcore deyman, horrorda. Bo'l, quyosh botyapti. Birinchi qism. Ha. Mimik kelsa qara. Mimik bizni ayasidan zo'rg'a so'rab kilo. Короче, uni demasdan tezroq videoni boshlash kerak. İşte. Sal qotyapti bolalar. Meni telefonim hozir otib yubordi, bir ikkita o'yinlarni o'chirib yubordim. Men ovqat yig'ib turaman. Ovqat yig'ib turaman. Yig'ib turaman. Men narsalaringni. Bola meniki ham sal qotyapti. Steve qalaysiz? Ha, ishlamayapti настройка. Bola skinnisimga birdan 10dan 1gacha baho beringlar. Galeta menda ko'rmaydi u skinist bolalar. Voy bolam, uni nimasi endi? Qotyapti. Qotyapti deyman-a. O'zi ashna bo'la. Yo'q, o'zi ashnaqa emas, horror bu. Bo'l. Men tepaga chiqib ketyapman. Bo'l, bo'l, bo'l. Blok tashlab qo'yaman. Bo'l. Bo'pti. Ol. O'zim chiqaman kirib. Bola, bola qorong'i tushyapti. O'zimizni jonimizni xatarga tepaga, boshim tepaga chiqmasdan tezroq nima qilib qo'y. Bola, mana shu horror bo'lganiga ashna bo'la. Qatyapti. Ha, bay bo'lyapti. Bo'l. Yenayingni. Bo'pti. To'g'ri, настройкani. Yana telefon qotyapti emas. Bola, uy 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 uy, bo'l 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 bo'l. Chiqyapsanmi? Menga bloy tasha. Bloy o'zimda ham qolmadi. Mimikkacha chiqdim xolos. Ha, mimik keldi. Hona mimik bola. Chiqib ol. Bo'ldi men. Skelet yo'qmikin ha? Skelet bo'lsa qishtaloq qishdan bo'laman. Bo'ldi bola, men blok tasha. Blokim yo'q deb turgan odam blok qo'ysa. Voy, tushib ketdi blogim. Qayerdasan? Turib turdi, hozir ko'rsataman. Pasim deysan ekan u. Tashadi. Qanday tashlayman? Mana qisib tur, bitta narsa bor, mana. Yo'q. Ey, tushirib yuborasan. Tashlayman o'zi. Kanalga obuna like bosib qo'yinglar. Menikiga ham. Agar bola tezroq meni kanalimda turibdi, obunachi bo'lsa. Короче, sal qotyapti bola. Sandiq yasab qo'ysammikin, nima deysan? Bilmadim. Chiq tezroq. Bloy tashlasang chiqamanmi? Voy bola, tefordi. Hozir 1 minut. Bloy tasha. Mana bola, mana kirdim. Tasha. O'rtog'ing kirib olsin, qaniytasan o'zi sen? Pastami? Yo'qsan-u? Yo'q bo'laman-da. Uy. Oh, mana tashlash kerak. Chekkaga o'tdi, ha shu. Nechta bilan bola? Mana hozir. Sal qotyapti. Jim. Jim. Ketgan bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Yo video yoqmasin. Yana bolalar deyman. Voy, menda hozircha факел bor. Aa, yeshil. Menga ham blok tasha, unda ha. Qanday tashlayman? Qurib bo'lgandan keyin. Qurib bo'lgandan keyin zayba. Seni Ha, bo'pti, mana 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 ketdim. Qanisan o'zi? Sekin pastga, ashetdan to'g'ri pastga tush. Blok qo'yib qo'yganman, kichkina joy qilib. Sakra. Yo'q. Ana mimik. Baqirma. Ot yuboryapti dama server. Bola mana yoqdim yana. Endi seni otib yubormasin. Ay bola, to'g'ri menikini otib yubordi. Shunga videoda vaqtinchalikka to'xtatib turdimi? Otib buving chaqirib qoldi-yu. Ha, xullas. Do'stim, aldoqchi ko'p narsasiga ishonmanglar. Aldayapti. Hozir bu meni uyimda o'ynayapti. Aldayapti, o'zi meni uyimda o'ynayapti. O'zing nima tushmoqchi bo'lding? Bola o'zi tushirmoqchi bo'ldi. Bo'ldimi? Ну, где-то voy kirdim. Daraxt bormikan? Yo'q, o'zimga daraxt. Mana shu. Mimik, mamik. Mamikda. Yana настройка m buzilib ketgan bo'lsa qara. Bot bo'lib qoldi o'yin bunaqasi. Endi uni to'g'ri to'g'rilaymiz где-то. Ey, qani kechikdi? Voy. Bola ovozi eshitiladi. Oz tepaligimda eshitilmayapti. Geyzer? Mimik baqirgan yo'q, qo'rqma. Ey, qalaysan? Bor tepaga chiqib ket. Tepaga? Ha. Nimaga? Ey, mol! Mol, sen sen! Yo'q, baqirma. O'ldi, o'ldi. Mol! Mol ekansan sen. Bor tepaga chiqib ket dedim. Mol bu, mol bitta. O'zingsan mol, sen qo'ysan. Seni deb o'lib ketyapman. Buzoqqa mimikda.